Xabaringiz bor, o'tgan yilning 1-2 iyul kunlari Qoraqalpog'iston Respublikasidagi tartibsizliklar ortidan bir qator shaxslar hibsga olingan edi. 31 yanvar kuni Buxoro viloyat sudi binosida Nukus shahridagi ommaviy tartibsizliklarni sodir etganlikda ayblanayotgan 22 nafar sudlanuvchiga oid jinoyat ishini ko'rib chiqish bo'yicha sud jarayoni tugab hukm o'qildi. Ushbu jinoyat ishi Qoraqalpog'iston Respublikasi sudining jinoyat ishlari bo'yicha sudlov hay'ati sudyasi Yelubay Abibullayev raisligida 1-instansiya sudida ko'rib chiqildi. Hukmga muvofiq 22 nafar ayblanuvchilarning barchasi jazolanadi. Ya'ni biror odam jazodan qochib qutula olmaydi. Biroq 6 nafar shaxsga erkinlikdagi jazo qo'llanilmoqda. Asosiy ayblanuvchilardan biri Davlet Murat Tajimuratov Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan 16 yil muddatga ozodlikdan mahrum etildi. Jazoning dastlabki 2 yili turmada, qolgan qismi qattiq tartibli koloniyada o'talishi bildirildi. Lolagul Qalixanovaga nisbatan esa Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan 7 yil 5 oy 6 kun ozodlikdan mahrum qilish jazosi qoldirilib, kodeksning 72 moddasini qo'llagan holatda jazo 3 yil sinov muddati bilan shartli deb belgilanib, u sud zalidayoq qamoqdan ozod qilindi. Ozodlikni cheklash jazosiga sudlangan Nuraddinov, Ismatullayev va Turdanovlar ham sud zalida qamoqdan ozod qilindi. Ularga nisbatan ozodlikni cheklash jazosi qo'llaniladi. Buxorodagi sudda hamkorimiz Amerika ovozi teleradio kanali muxbiri Navbahor Imamova ham bevosita ishtirok etib, jarayonlarni yoritib bormoqda. Xo'sh, hukmga munosabatlar qanday bo'lyapti? Buni jurnalist Imamovadan so'raymiz. Amerika ovozi bir necha hafta oldin Buxoro viloyat sudiga kelib, bu jarayonlarni kuzatgan edi va o'shanda ham biz shunday bir xulosa qilgan edik. Sud mahkamasi haqiqatda professional tartibda yo'lga qo'yilgan, hamma narsa o'z vaqtida, texnik jihatdan ham, professional jihatdan ham ko'plarni lol qoldiradigan darajada deb sharhlagan edik. Chunki o'sha yerda o'tirgan sudlanuvchilarning oilalari bilan gaplashdi, mustaqil mutaxassislar bilan gaplashgan edik. Qolaversa, parlament komissiyasi bor, bilasiz, Qoraqalpog'iston voqealarini taftish qilayotgan, ularning a'zolari bilan ham gaplashganimda shunday bir xulosani aytishgan edi. Ya'ni sud mahkamasi umuman jarayonlar risoladagidek o'tayapti deb. O'zim kelib sud jarayonini kuzatar ekanman, yanvar oyining o'rtalarida sudyaning nihoyatda xolis, betaraf shaklda muomala qilayotganini, kerak bo'lganida bag'oyat so'qqonlik bilan javob berayotganini, boshqa paytlarda esa sudni umuman jarayoni ishchil kuzatib, hamma narsaga o'z vaqtida reaksiya bildirayotganini ko'rdim va boshqalar bilan ham bu haqda gaplashganimda sudya Abibullayev haqida umuman olganda faqat ijobiy fikrlar eshitdim kuzatuvchilardan. Hukm e'lon qilinishini kutar ekanmiz. Ommaviy axborot vositalari bemalol telefonlarimiz bilan, aloqa vositalarimiz bilan sud zaliga kirib joylashib, qolaversa kirib kelayotgan o'sha prokuratura a'zolarini ham kuzatib, jurnalistlarga zarur bo'lgan ma'lumotlarni ololdik. Keyin sudya Abibullayev kirib keldi, ikki maslahatchisi bilan va darhol hukm o'qildi. Va albatta endi hukm o'qilar ekan zalda o'ziga xos bir sukut hukmron edi, chunki 22 kishining taqdiri hal qilinish arafasida. Va biz bilardik prokuratura kimga qancha muddat so'raganini va eng uzoq qamoq jazosi so'ralayotgan inson bu Davlet Murat Tajimuratov edi, 18 yil. Ikkinchisi jurnalist va siyosiy faol Lolagul Qalixanova 11 yil so'ralgan edi. Qolganlarga esa 9 yildan 3 yil geçe. Ve biz ko'rdikki, sudyaning hukmi mana shu so'ralgan yillardan ancha pastroq bo'ldi. Ya'ni kamroq vaqtga qamoq jazosi berildi sudlanuvchilarga va ulardan 6 nafari sud zalida shartli ravishda ozod etildi. Bir narsaga urg'u bermoqchiman, ayrim hamkasblarimiz bu sudlanuvchilar oqlandi deya jar sola boshlashdi ijtimoiy tarmoqlarda. Hech kim bugungi sudda Buxoroda oqlangani yo'q. Muayyan moddalar bo'yicha ular aybsiz deb topildi, ya'ni ular bu qisman oqlandi desak bo'ladi. Lekin umuman olganda ular aybdor deb topildi sudda. Faqat shartli ravishda ularga yengilroq jazolar berildi va o'sha paytdayoq ular erkinlikka chiqdi.
Ya'ni qisqa va lo'nda qilib aytganda 6 nafar sudlanuvchilar qamoqda o'tirmaydi. Ular jazosini ozodlikda o'taydi. Ayrim manbalar Qallixanova oqlandi deya xabar berdi. Bu noto'g'ri, u aybdor deb topilgan va jazo tayinlangan. Faqat shartli hukm qilingan va sinov muddati berilgan. Mahkumning xulqi doimiy nazorat ostida bo'ladi. Xo'sh, shartli hukm nima degani? Agar sud ozodlikdan mahrum qilish yoki axloq tuzatish ishlari jazolarini tayinlash vaqtida sodir etilgan jinoyatning xususiyati va ijtimoiy xavflilik darajasi aybdorning shaxsi va ishdagi boshqa holatlarni e'tiborga olib, aybdor tayinlangan jazoni o'tamasdan turib ham uning xulqini nazorat qilish orqali tuzatish mumkin degan qat'iy fikrga kelsa, shartli hukm qo'llanishi mumkin. Sinov muddati esa 1 yildan 3 yilgacha belgilanib, hukm chiqarilgan kundan boshlab hisoblanadi. Shartli hukm qilingan shaxslarning xulqusidan ichki ishlar organlari nazorat olib boradi. Sud hukmidan norozilar apellyatsiya bilan murojaat qilishlari ham ta'kidlandi. Shunday qilib, Qoraqalpog'iston voqealarida aybdor deb topilganlarning qilmishiga huquqiy baho berildi.